qarab olinglar, murabbiylar 19-uy bo'lsa, shu yerda topshirasizlar. Topshirib qo'yinglar, buyuk sirg'a hamma narsani. Tanamiz yaxshi. Nozimjon, sayt dengisi. Javob olding. Yaxshi. Kameraga qarang. O'tiring. 70. Kameraga qarang. Bugun Farg'ona davlat universitetida abituriyentlarimiz uchun imtihonlar jarayonlari boshlandi. Abituriyentlarimiz salqin joylariga, ya'ni sport majmuasiga kirib ketishgan va ularning ota-onalari farzandlarini kutib turish uchun salqin joylarda, ya'ni ochiq osmon tagida kutishmoqda. Qolaverishsa, fizika matematika fakultetimiz binosida katta monitoringda onlayn tarzda olib borilmoqda. Xohlaganlar uchun YouTube va ijtimoiy tarmoqlarda onlayn tarzda ko'rib borish imkoniyatiga ega. Imtihonlarimiz shaffof hamda adolatli tarzda olib borilmoqda. Mana bugun Farg'ona davlat universitetida test jarayonlari boshlandi. Abituriyentlarning ota-onalari uchun kutish zallari, salqin xonalar hamda barcha qulay sharoitlar yaratilgan. Keling, yaxshisi bunday sharoitlarni ota-onalarning o'zlaridan eshitsak. Sharoitlari juda yaxshi, qoniqarli darajada. Ko'chalarda o'tirib ketardik. Mana telefonlarda ko'rib turibmiz bemalol. Ichimizdan boshqacha hayajonlar, to'g'risini aytsam. Ya'ni charpalak aylanyapti-da. Bir paytlar abituriyent edik, hozir mana faxrlanib ukamda imtihonida padesha qilib o'tiribmiz. Ko'rib turganingizdek, yaratilgan barcha shart-sharoitlardan abituriyentlarning ota-onalari juda ham xursand. Ota-onalar qatori biz ham barcha abituriyentlarimizga omad tilaymiz. Xudoya, meni ham nevaram keldi, ashalarga keldi, Xudoya. Tani joni sog' bo'lib, o'qishlariga kirib ketsin. Bundan ham martabasi ulug' bo'lsin.